do'stlar, hurmatli kanalimiz a'zolari. Kanalimiz a'zolari uchun ajoyib yangilikni, yangi konkurs e'lon qilishimni aytmoqchiman. Konkursimiz obunachilarimiz o'rtasida bo'ladi va 3ta RTL Smart televizori va shu bilan birgalikda 3ta sotuv bo'yicha treningimizni diski sovg'a shakliga qo'yilgan. Bu treninglarimiz sotuvda yo'q. Faqat ushbu konkursda qatnashuvchilari uchun beriladi. Va shartlar qanaqa? Juda oddiy. Birinchi, ushbu videoga like qo'ying. Agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, podpiska tugmasini bosing, podpiska bo'ling. Va shu bilan birgalikda kommentariyada o'zingizni, ma'lumotlaringizni qoldiring. Ism, familiyangizni, telefon raqamingizni qoldiring siz bilan bog'lanishimiz uchun. Va podpiskalarimiz soni 20 mingga yetganda biz random shaklida g'oliblarni aniqlaymiz. Siz qoldirgan kommentariyalar yordamida, maxsus programmalar yordamida aniqlaymiz va qoldirgan kontaktlaringiz yordamida siz bilan bog'lanamiz va sizni sovg'alaringizni topshiramiz. Bizni kuzatib boring, keyingi videolarni kuzating, like qo'ying, podpisatsiya qiling va savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, savollaringizni qoldiring. Savol-javob rubrikamizda savollarga javob beramiz. Ko'rishguncha.